Shuning uchun Abdulloh ibn Amr roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Allohumma inni a'udhu bika min qalbin la yakhsha va min du'ain la yusma va min nafsin la tashba va min ilmin la yanfa'u a'udhu bika min haula'i arba'a. Parvardigor, men sendan qo'rqmaydigan qalbdan panoh berishingni so'rayman. Eshitilmaydigan duodan, to'ymaydigan nafsdan va befoyda ilmdan panoh berishingni so'rayman. Sendan shu 4 ta narsadan panoh so'rayman dedi. Siz o'rgangan narsa sizga faqat shu dunyoda emas, oxiratda ham asqatadigan ilm bo'lishligi kerak. Bunga haris bo'lishimiz lozim. Imom G'azoli aytadi, Qur'onda qaysi o'rinda ilm degan kalima zikr qilingan bo'lsa, bas bu so'zdan Allohni tanitadigan ilm nazarda tutilgan. Qayerda ilm deyilgan bo'lsa, yarfa'illahu allazina amanu minkum vallazina utul ilma darajat. Oranglarda ilm berilgan kishilarning Alloh darajasini ko'taradi dedi. Qaysi ilm desa, Allohni tanitadigan ilm. To'g'ri hamda bir odam dunyodagi eng katta ilmiy unvonlarda olsin. Hamma mukofotlar